Assalomu alaykum. Behi gullari bahorning aprel oylarida gullaydi. O'sha gulning uchida mevasi bo'ladi. Behi haqida. Mevali daraxt 80% Farg'onada yetishtirilar ekan. Behi suvsiz, shirin, burishtiruvchi ta'mga ega. Efir moylari bor uchun juda ham yoqimli hidi ham bor. Ayniqsa varinya qilganda juda ham bilinadi. 1,5 metrgacha daraxtlarini bo'yi, gullari och pushti, mevasi uchida saqlanadi. Mevasi har xil katta, kichik, sariq, to'q, sariq, qizg'ich ham bo'ladi. 5 uyachasida quruq joylashgan. Yangi aytganimdek, aprel oylarida gullash boshlanadi. Gullari juda ham chiroyli, och pushti rang. Oktyabr, noyabr oylarida mevaga kiradi. Xonadon egalari mevalarni terib oladi, varinya qiladi. Uyini stenkasini ustiga qo'yadi. Yangi aytganimda yoqimli hidga ega. O'zini shunday esi ham juda ham mazali. Bundan tashqari, tyorkadan chiqarib ozgina shakar qo'ysangiz, bu ham desertdan ketadi. O'zimizda bu juda yaxshi yetishtiriladi. Kavkazda, Qrimda kislotalarga boy, mis bor, temir tuzlari mavjud. Oshqozonga yaxshi quvvat beradi. Oshqozonni yaxshi ishlatadi. Demak, quvvat beradi degani ishlash jarayonini tezlashtiradi. Hazm qiladigan moddalari bor behida. Mevasidan damlama qilib ichish kerak. O'shanda ich ketishlar bo'lmaydi. Agar shunaqa holat bo'lsa, damlama qilib, mevasidan damlama qilib ichsangiz, ich ketish to'xtar ekan. Masalan, bolalarda ham qo'llasa bo'ladi. Bu tabiiy mahsulot, dori emas. Siydik haydovchi, demak pochkamiz uchun ham yaxshi foyda beradi. Mana bu barglari, behini barglari, daraxtlari, poyasi, o'shalari davlinani ham tushiradi. Siqib olingan suvi astmaga foyda berar ekan, o'pkani naylarini yumshatar ekan. Demak, halqumlarni, tomoqlarni ochish jarayonida qatnashib, odamga nafas olishlarini yengillashtirar ekan, balg'am ko'chtiradi. Qon tuflayotgan bo'lsa ham, mana shu behini damlamalarda iste'mol qilish kerak, qaytarar ekan, qusishlarni qaytarar ekan. Demak, ham foydasi ko'p. Nafas olish organizmi uchun foydali narsa ekan behi. Xullas, yeyishimiz kerak ekanda gapni qisqasi. Variniyalar ham mana hozir magazinlarda behilar sotilyapti. Behi bor, hali tugamagan. Olib variniya qilib yesa, biz 2-3 marta qildik. Hozir variniya tugagan, yana olishimiz kerak. U kuni bir ko'zim tushgandi, hali bo'lishi kerak. Variniyasi ham foydali. Shu qaynab turgan qiyomga, qaynagan qiyomga kubik-kubik qilib to'g'rab shunday tashlasangiz, qaynab turgan qiyomda bu qotadi. Behi qattiq bo'ladi. Keyin 10 minutga qaynatib olaversa, qizg'ish rangda juda ham chiroyli varinya tayyor bo'ladi. Mana shunday foydali xususiyatlarga ega bo'lgan behidan bahramand bo'lamiz.